O'rtoqlar, Mubina, Mubina yoshi nechida? 7 to'lganmisan? Mubinani yoshi 7 da ekan. Oyisi olib keldi-da Mubinani. Oyisi balonchik ham olib kelibdi, shapka ham olib beribdi, hamma narsa olib beribdi. Mubina o'rgansin deyaptilar-da. Endi mana bu besha hozir suvga tushadi. Sizga ko'rsatadi qanaqa suvga tushayotgani. Birinchi qadamlarni mana yoqqa telefonimni qo'yib qo'yaman. Sizlar kuzatasizlar, mana telefonni mana tepaligiga qo'yib qo'yaman. Sizlar ko'ringlar mana telefon. Mana biza biz hozir Mubina suvga tushiramiz. Keling, Mubish. Nimadan boshlaydi Mubina? O'tir mana chetiga. O'tirib ol. Suvga tushmaysan, o'tirib ol. Mana Mubina o'tirdi. Oyog'ingni cho'zib o'tir. Oyog'ingni bunaqa bunaqa. Hopmi? Hopmi? Mana. Bu birinchi sekin suvga adaptatsiya bo'ladi. Mubina sekin-sekin ko'ryapsizlarmi? O'rganyapti. Yaxshimi? Sizlar ham bolanglarni olib kelsanglar, shu yoq qo'rqitmasdan, balonchik taqtirmasdan o'rgatamiz o'rtoqlar. Kelaverasizlar. U birinchi videoni birinchi qismi, hozir videoni ikkinchi qismini ham qo'yib boraman. Kuzatinglar. Videoni ikkinchi qismi. Mana olib tashlayman, ushlab turadi. Nima? Olib qo'yamiz. Qo'lingni bundoq tepaga ko'tar. Balonchik. Mana barakalla. Ikki qo'lingni. Men tushiraman o'zim, qo'lingni ushlab turaman. Hopmi, ushlab turaman. Qo'rqma, hopmi? Ushlab turaman. Bir. Bismillah. Ana, qo'lni ushlab turaman, ha? Mana, qo'rqma. Ushlab turaman. Oyog'ingni orqa cho'z chapillatgan. Sal bu yoqqa surmaylik, kameraga sig'mayamiz, kel yoqqa surmaylik. Ana. Oyog'ingni chapillat orqa cho'z. O'rtoqlar ko'ryapsizlarmi? Mana bu bino oyog'ini chapillatyapti. Devor ushlab tur, o'zing. Man kamerada ko'rinmayapti, yaxshi ushlab tur. Devor ushlab tur. Mana, mana yoqdan ushlab tur. Qo'rqma. Oyog'ingni orqa cho'z chapillat. Mana mobilani qaranglar, mobil yoqqa qarab qo'y kameraga. Mana oyog'ini chapillat, qaranglar, oyog'ini chapillatyapti mobil. Xullas, hammasi yaxshi. Mana kamerani qo'yamiz. Hozir 3-qismini qo'yamiz videoni.